hammaga salom sizlar bilan sardor va siz hafta yangiliklarini tomosha qilyapsiz bu galgi dasturimizda Zack Snyderning adolat ligasiga qaysi eski personajlar qaytadi habib Nurmagomedov qaysi filmda suratga tushadi marvel kino olamida mutantlar qachondan beri bo'lgan marvel loyihalarining ishlari hu jekman ijrosidagi loganning marvel kino olamida qatnashishi va o'rgimchak odam 3 filmi atrofidagi qaynoq yangiliklar bularning barchasini yaqin daqiqalar ichida bilib olasiz yaxshilab o'rnashib oling hafta yangiliklari rejissyor zak snayder o'zining adolat ligasi filmi uchun qo'shimcha sahnalarni suratga olayotganidan xabaringiz bor suratga olish ishlarida ben aflik rey fisher va enber hertlar ishtirok etmoqda yaqinda esa suratga olish ishlariga jared letoning o'zi qo'shildi ha filmda biz jared leto ijrosidagi jokerni yana ko'ramiz shundan so'ng jared leto rekordchiga aylanadi ya'ni dc filmlarida ikkinchi bor joker rolini o'ynagan ilk aktyor bo'ladi oldingi jokerlar esa faqat bitta filmda chiqishgan filmda jokerning qatnashishiga Zack Snyderning treylerida ham belgi qoldirilgan edi ya'ni jokerning kartasi katta ehtimol bilan jokerni biz Batmanning ro'yosida ko'ramiz ya'ni joker loisni o'ldiradi va shundan so'ng Superman aqldan ozadi suratga olish ishlariga yana jo Manganiello ham qo'shildi va u de Stroke rolini ijro etadi ushbu personajni biz Joss Whedonning adolat ligasi filmining titrlardan keyingi sahnasida ko'rgan edik Zack zaksneyderning filmida esa uning qobiliyati va mahoratiga guvoh bo'lishimiz mumkin filmning premyerasi 2021 yil hbo max servisida bo'lib o'tadi ufcning yengilmas chempioni habib Nurmagomedov filmlarda suratga tushishi mumkin adashmasam yozda habib nurmagamedovning gollivuddagi tanishlari uni qora pantera ikki filmida suratga tushishga taklif qilishganlari haqidagi xabarlar tarqagan edi yaqindagi habib nurmagamedovning Justin gedji bilan bo'lgan jangdagi g'alabasidan so'ng habib Nurmagomedov o'z faoliyatini tugatishini aytdi endi u katta ehtimol bilan filmlarda ham suratga tushadi o'zi ko'p sportchilar o'z faoliyatini tugatgach filmlarda suratga tushadi misol uchun uzoqqa borib o'tirmaymiz ning sobiq chempioni George sam pier kapitan amerikaning ikkinchi filmida suratga tushgan hozirda esa lochin va qishki askar serialida ham suratga tushmoqda shunday ekan habib Nurmagomedovni biz qora pantera 2 filmida ko'rishimiz mumkin u qaysi personajni ijro etishi esa aniq emas balki u o'zini o'zi ijro etar qora pantera 2 filmi esa cherik bozm vafotidan keyin nima bo'lishi hali so'roq ostida turibdi aniq ma'lumotlarni kutib qolamiz rasman marvel kino olamida oy ritsari personajini kim ijro etishi aniq bo'ldi Oscar Isaac mark Spector rolini ijro etadi oldinlari Oscar Isaac x odamlar apokalipsis filmida apokalipsisni o'ynagan edi o'rgimchak odam olamlar aro multfilmida esa kelajak o'rgimchak odami personajiga ovoz bergan edi endi esa uni yana marvelda oy ritsari personajida ko'ramiz marvel studiyasi vakandaning sirlari ya'ni vakandaning maxfiy ma'lumotlari nomli kitobni sotuvga chiqardi ushbu kitob marvel kino olamida shuri tomonidan yozilgan ya'ni shuri marvel kino olamida bo'lib o'tgan barcha voqealarini tahlilini qilgan va kitob qilib yozgan hozirda ushbu kitob amazon internet do'konlarida 60 dollardan sotilmoqda onlayn versiyasi esa hali yo'q lekin shunday bo'lsa-da, internetga ushbu kitobdan bir nechta ma'lumotlar chiqdi ushbu rasmda mark ruf ijrosidagi Bruce Banner bilan xalqning birinchi filmidagi Betty rosni ko'rishimiz mumkin demak kino olamda general rosning qizi Betty Ross hech qayerga ketgani yo'q va katta ehtimol bilan Bruce Banner va Betty rozni biz ayol xalq filmida ko'ramiz yaqinda esa serialning treyleri ham chiqib qolsa kerak yana kitobda shuri marvel kinoolamda mutantlar borligi haqida ham yozgan aniqroq aytadigan bo'lsam vanda va simob ustidagi tajribalar haqida yozgan gidro aql toshi joylashgan lokining skipeteri orqali zakoviyadagi odamlar ustida tajribalar o'tkazgan tajribalar davomida deyarli barcha odamlar vafot etgan ikkitasidan tashqari chunki bu ikkalasi oddiy odam bo'lmagan ya'ni mutantlar bo'lgan ulardagi mutant genlari hali uyg'onmagan aql toshi orqali o'tkazilgan tajriba tufayli esa ushbu genlar uyg'ongan va vanda va Petra maksimovlarda qobiliyatlar paydo bo'lgan demak marvel kino olamida haligacha mutantlar anchagina faqat ularning mutant genlari hali uyg'onmagan aql toshi ularga hech qanday qobiliyat bermagan shunchaki ulardagi mutant genlarini uyg'otgan katta ehtimol bilan vanda vision serialida Wanda qandaydir ish qiladiki uning qilgan ishi yerdagi barcha mutantlarda mutant genlarini uyg'otadi va shu tariqa marvel kino olamiga mutantlar kirib keladi hozirda shuri yozgan kitobdan chiqqan ma'lumotlar shulardan iborat agar kitobning onlayn versiyasi chiqsa albatta kanalda tahlili bo'ladi to'rt sevgi va momoqaldiroq filmining suratga olish ishlari yaqin orada boshlanadi aktyor kristian beyl esa avstraliyaga filmning suratga olish ishlari uchun yetib kelgan aktyor filmda asosiy yovuzni ijro etadi lekin qaysi yovuz personaj ekanligi aniq emas men esa hali ham u mabutlar qotili personajini ijro etadi deb o'ylayman yana bir variant ham bor bu minatavr menimcha unday bo'lmasa kerak chunki mabutlar qotili minataverdan ancha qudratli va dahshatliroq to'rga munosib raqib bo'la oladi xabarlarga qaraganda esa to'r filmda qirol to'rga aylanadi va qo'llaridan birini yo'qotadi o'zi u bir ko'zidan ayrilgan edi endi esa navbat qo'lga kelganga o'xshaydi nima bo'lsa ham bir narsa aniq filmdan so'ng Chris Hemsworth marvelni tark etmaydi va to'rt personajini o'ynashda davom etadi Qora beva va abadiylar filmi allaqachon tayyor bo'lgan Shang-Chi filmining suratga olish ishlari esa o'z nihoyasiga yetdi Wanda va vision lochin va qishki askar seriallarining suratga olish ishlari esa yaqinda tugab qoladi o'rgimchak odam 3 filmining suratga olish ishlari esa boshlandi yaqinda esa miss marvel Doctor Strange 2 va lochin ko'z loyihalarining suratga olish ishlari boshlanadi bu degani noyabr va dekabr oylari marvel kino olamining proyektlarining yangilik va ma'lumotlariga boy bo'ladi degani barcha yangilik va ma'lumotlar albatta kanalda ham bo'ladi ularni o'tkazib yubormaslik uchun esa nima qilishni yaxshi bilasiz Insiderlarning xabar berishicha marvel studiyasi kelajakda ushbu komikslarni ekranlashtirmoqchi fuqarolar urushi 2, xalqning jahon urushi va qasoskorlar har doim komikslarini ushbu komikslar katta krossoverli komikslar hisoblanadi qasoskorlar har doim komiksida esa hatto kelajak va o'tmish qasoskorlari birga harakat qilishgan agar xabar rost bo'lsa kelajakda bizni marvel tomonidan katta loyihalar kutib turibdi shubhasiz o'tgan haftalardagi qaynoq yangiliklardan biri Hugh Jackman logan rolida Doctor Strange 2 filmida qatnashishi haqidagi xabar bo'ldi ma'lumotga ko'ra kevin Feige Hugh Jackmanga Doctor Strange 2 filmida logan rolida cameo tarzida chiqishini taklif qilgan ushbu taklif sentyabrda yuborilgan lekin Hugh Jackman javob qaytarmagan javob qaytargan bo'lsa ham bu sir tutilmoqda lekin bir narsa aniq marvel kino olamida yangi aktyor ijrosidagi logan personaji bo'ladi Hugh Jackman esa shunchaki filmda cameo tarzida chiqishi uchun taklif qilingan katta ehtimol bilan kino olamda logan rolini Montgomery Decker ijro etadi chunki yaqinda aktyor o'z instagram sahifasiga boslojik tomonidan chizilgan o'zini logan ko'rinishidagi rasmini joyladi birozdan so'ng esa uni olib tashladi ha balki u logan rolini ijro etar lekin hali rasmiy ma'lumot chiqqani yo'q siz nima deb o'ylaysiz Marvel kino olamida Hugh Jackman logan rolini ijro etgani yaxshimi yoki ya boshqa bir yangi aktyormi o'z javobingizni kommentariyada yozib qoldiring rasman tom Holland ishtirokidagi Uncharted filmining suratga olish ishlari o'z nihoyasiga yetdi tom Holland esa Drake ning ko'rinishini ilk bor ko'rsatdi ko'rinishi juda ajoyib original o'yindagi Drake bilan deyarli bir xil anchartet filmining suratga olish ishlari tugaganidan so'ng tom holand o'rgimchak odam uch filmining suratga olish ishlariga qo'shildi va o'rgimchak odam uch filmining ssenariysini ham o'qib chiqdi bu haqda u o'z instagram sahifasida aytdi yana marvel kino olamida piter parkerning do'sti netni ijro etuvchi aktyor yakob batalonning ham o'rgimchak odam 3 filmining ssenariysini o'qiyotgandagi reaksiyasini ko'rishimiz mumkin No. ha aytgancha yana zendaya va yakob batalonlar ham o'rgimchak odam 3 filmining suratga olish ishlariga qo'shilishgan oldingi videolarimning birida Tobey Maguire va Andrew Garfield ishtirokidagi o'rgimchak odamlarning yo'llari tugatilmay qolganini aytgan edim ya'ni Tobey Maguire ishtirokidagi o'rgimchak odamning 4 filmi suratga olinmagan endru garfild ishtirokidagi o'rgimchak odamning esa 3 filmi suratga olinmagan va katta ehtimol bilan Sony kompaniyasi ularning hikoyasini marvel kino olamida tugatmoqchi deb aytgan edi insayderlarning xabar berishicha esa Sony kompaniyasi endru garfild ishtirokidagi 3 filmni va tobi maguair ishtirokidagi 4 filmni suratga olmoqchi albatta marvel kino olamida multi olamlar orqali ularning ishtiroki omadli bo'lsa lekin mening fikrimcha o'rgimchak odam 3 filmi barcha o'rgimchak odamlarni birlashtirish uchun mos film emas chunki bu shaxsiy film shaxsiy filmlar esa ko'plab super qahramonlar aralashmasi bo'lib qolishi yaxshi emas balki filmning so'ngida yoki titrlardan keyingi sahnasida barcha o'rgimchak odamlarning birlashishiga belgi qoldirishar yana Sony kompaniyasi dekabr oyida o'rgimchak odam 3 filmi haqida rasmiy materialni ko'rishimizni aytgan edi katta ehtimol bilan bu kichik teaser bo'ladi dekabrda esa marvelning onlayn komik koni bo'lib o'tadi balki o'sha komik konda bizga yangi materialni taqdim etishar shunday ekan komik konni va yangi ma'lumot va yangiliklarni kutib qolamiz ularni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying video yoqqan bo'lsa layklaringizni like ayamang o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring yangi videolarda ko'rishguncha